Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yilning 12-apreldagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarorini aholi ishtirokida keng targ'ib etish maqsadida viloyatimiz bo'ylab targ'ibot tadbirlari hamda profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Navoiy shahrida o'tkazilgan navbatdagi tungi nazorat tadbirida ham asosiy e'tibor harakat ishtirokchilariga yangi tahrirdagi amaldagi yo'l harakati qoidalari yuzasidan tushunchalar berishga qaratildi. Profilaktik tadbir jarayonida bir nechta qoidabuzarlik holatlari ham aniqlandi. Haydovchi avtomashina boshqaruviga o'tirishdan oldin dastavval tegishli hujjatlari to'liq bo'lishini barcha harakat ishtirokchilari juda yaxshi bilishadi. Vaholanki, eng ko'p uchraydigan qoidabuzarlik holati ham aynan haydovchining tegishli hujjatlarini unutib qoldirishi bilan bog'liq. G'alabashov ko'chasida harakatlanib kelayotganda to'xtatilib tekshirilganda ushbu avtotransport vositasining haydovchisining tegishli hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Ushbu transport vositasi haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yana bir holat, yo'l patrul xizmat xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan o'z bo'shimchalik bilan qochishga uringan haydovchi navbatdagi manzilda tutildi. Qoida buzib keldilar, chorraqani Navbahor yo'nalishidan kelib, katta chorraqadan yo'l belgiga amal qilmasdan qayrilib kelganlik sabab to'xtatgandi. Qonuniy to'xtamas harakatlarga kelganlari uchun to'xtamasdan ketdi. Uchini men orqasidan kuzatib kelib, ana shu yerga to'xtatib olib, ma'mur bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydoniga yetib qo'yamiz hozir. Siz tasvirlar orqali ko'rib turgan avtomashinaning davlat raqam belgisi o'chib ketgan bo'lsa-da, negadir bunga haydovchi ko'z yumib kelgan. Tadbir jarayonida haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilib, aniqlangan qoidabuzarliklar bo'yicha belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va avtomashinalar vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi.